Qorli qirovli kunlar ortda qoldi. Ko'ngillar ko'klam sururidan yayramoqda. Ona zamin uzra bahoriy nasim esa boshlandi. Borliqdagi uyg'onish, yangilanish va yasharish ozod va obod vatanimizga boqiy bayram, qut barakat, to'kunlik, mehr oqibat ramzi Navro'zi olam kelganidan darak beradi. Bugun mana shunday Navro'z sayillaridan biri Eliqala tumanining Tozaboq olib qololar yig'inida o'tkazildi. Ovuldagi 7-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida tashkil qilingan ushbu Navro'z sayilida mahalla faollari, nuroniylar va jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. 7-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari tomonidan tadbir bayram sayiliga yuqori kayfiyat bag'ishladi. Ushbu mahallada o'zbek va turkman yurtdoshlarimiz ahil-inoq yashab kelishmoqda. Shu jihatdanmi bugungi bayram dasturida o'quvchilar tomonidan o'zbek va turkman xalq qo'shiqlari ijro etilib, ularga raqslar ham namoyish etildi. Hech ikkilanmay aytish mumkinki, ertamizning egalari yoshlarning bu kabi chiqishlari, ularning sho'x shodon kulgulari, mustaqil yurtning barkamol farzandlari ijrosidagi ona vatanni, ko'klamni, baxtiyor bolalikni madh etuvchi jarangdor kuy-qo'shiqlar, jazibador raqslar barchaga zavq shavq ulashdi. Navro'z yoshlik va barkamollikning naqadar uyg'unligi ko'z o'ngingizda gavdalanadi. Mehmondo'z mahallada shu kuni milliy taom osh ham tayyorlanib, yig'ilganlarga tortiq qilindi. Bugun Navro'z ga tashrif buyurib davrana to'ldirib o'tirgan otaxonlar yana bir bor bahor bilan yuzlashganiga shukrona keltirib, yurt obodligi, xalq farovonligidan so'z yuritib, qo'llar duoga ochildi. Darvoqa, Eliqala tumanining Tozaboq olib qoralar yig'ini ahli mana shunday ahil va birdan mahalla. Zero Navro'z bayrami mamlakatimizda yashayotgan millati, tili, dinidan qat'iy nazar barcha vatandoshlarimiz orziqib kutgan umumxalq bayramiga aylangan. Bugun mamlakatimizda 130 dan ortiq millat va elat vakillari ahil-inoq yashamoqda. Ular umumiy uyimiz, O'zbekistonimiz ravnaqi yo'lida barcha sohalarda fidokorona mehnat qilishmoqda. Bugungi bayram tadbirimizga kelgan mehribon ota-onalarimiz, aziz farzandlarimiz, ahlimiz ulug' quvonch ulug' davolar bilan shu Navro'z ayyomi qarshi oldik. Bugungi bayram uchun bu yerga kelgan ko'plab insonlar o'zlarining qalbidagi buyuk orzularini, niyatlarini shu xalqimiz uchun, xalqimizning kelajagi uchun, dunyomizning tinch bo'lib, yurtimizning farohat bo'lmoqligi uchun bildirib qo'ydilar. Shuning bilan birgalikda shu Navro'z ayyomi kelgandan keyin elimizda dehqonchilik ishlari boshlangan. Shu elimizdagi dehqonlarimizning boshlab yotgan ishlarini ustunliklar aydilib, o'rim to'ximlarining minglamagini, kelajakda xarmonlarning tonna-tonna bo'lmoqligi arzu etilib bildirildi. Niyatimiz, dilagimiz xudoyim shu Navro'z ayyomi her bir xonadoni, her bir insonning qalbini elimize ulu quvonchlar, ulu shodliklar olib kelgan bayramlarimizdan bo'lsin. Xudoyim shu ko'p-ko'p Navro'z ayyomlari qarshilamoqligi shu butun O'zbekiston xalqimizning her bir insonini, her bir xonadonini niyat etgan, dilagan bayramlarimiz, Navro'z ayyomingiz muborak bo'lsin, qutlu bo'lsin.